Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Matiz avtomobilini old orqa faralarini, shishalarini almashtirish jarayoni, bo'lsa, shishalarini chiqarib oldik, eski shishalarini endi yangi shishalarini qo'yamiz. Buni bilasizlar, mana eski shishasi ko'pincha sarg'ayib, tezda o'ngib ketadi, xitoy shishalari. Polirovkada ham to'g'rilanmaydi xolos. Polirovka qilingan chog'ida ham tez sarg'ayib ketadi. Xudo xolosa, original shishalarni qo'yib beramiz. Ikkinchi chiqarib oldik, artib tozalab, bo'lmasa